Biz hozirda Xitoyning Xubey provinsiya Uxan shahridamiz. O'sha virus chiqqan shaharda. Biz mayli kutamiz, kutsak kasallikni kutib turganday bo'lyapmiz. Kasallik kelishini kutib turibmiz biz hozir. Shaharda karantin boshlangandan keyin metro, avtobus, transport вообще to'xtadi harakat и ko'chada taksi, mashina bitta, ikkita bor. Yetarli emas. Biz masalan o'zimiz uchun bu narsa sotib olgani supermarket ochib bitta, u ham o'qishimizdan 6 km uzoqlikda. O'tga borish uchun ham bizga taksi kerak, lekin taksi kutish uchun ham 1-2 soat, 3 soat vaqt ketadi ko'chada. Vaziyat 50-50 desa ham bo'ladi. Ko'chada hech kim yo'q, odamzod hech kim ko'chaga chiqmaydi. O'sha shahar 23 yanvar kuni soat ertalab 10 da yopilgan bo'lsa, 23 yanvar kuni soat kechki payt 5 dan kechqurungi 9 gacha ko'chada dezinfeksiya, ya'ni havoda samolyotdan nimadirlar sepishdi. И bo'ldi, lekin hali ko'rmadim nimadir qilganini ko'chada. Biz o'qish obshagasi, ya'ni yotoqxonasida o'zbeklar o'sha yotoqxonasida jon saqlab turibmiz faqat. Ovqat qilib xonada o'zimiz ovqat qilishga sharoitimiz bor, svetlarimiz bor faqat, produkt oziq-ovqat bor. Mashina qilib kun o'tkazib turibmiz. Bilishimiz bo'yicha fakt emas u. Bilishimiz bo'yicha bizga yetishdikcha kechagunda Uxan bo'yicha o'zbeklar soni 70 taga yaqin bo'lib qoldi. Hammasi student emas. Ichida bitta ayol ham bor, eshitishimiz bo'yicha ikkita bolali, ikkita bolasi bilan qolib ketgan, keyin yana kimdirlar bor. Student, lekin studentlar ko'p, aksariyat studentlar baribir. Xavotiri kuchliligi bor, lekin hamma bu yerdagi bolalar yoshi уже katta bo'lib qolgan, o'zi ham katta bolalar, xudoga shukr, o'zini bosib oldi ancha, lekin bir ikkita bolalar bor, ancha juda ham bir panikaga tushib qolgan, o'zini yo'qotib qo'ygan bolalar bor bizni mana shu universitetimizda. Tamom bo'ldi-da, hayotga qiziqish qolmadi. Shunaqa, mana shunaqa bolalar ham bor, bir ikkita. Ular tugab bo'ldi chunki biz uni tinchlantirishga harakat qilib turibmiz. U o'zini uydagilarni qo'rqitib, bir balolar deb yotibdi. O'shaning uchun u bolani ko'rib, biz o'zimiz qo'rqib ketyapmiz. U bola bizani ham qo'rqitib yuboradi, ko'rsangiz. Universitet rahbariyati shaxsan o'zimiz bizning guruhpa rahbarimiz, guruhpa kuratorimiz. Guruhpa bor, shu universitet ichida o'zimizdan anaqa messenjer ishlatamiz, shu WeChat messenjerida guruhpalar bor. O'sha guruhpa rahbarimiz yozib turadi. O'sha yerda bizga ma'lumot tashab turibdi, masalan, qanday saqlanish, nima qilish, qachon ma'lumot, iloji boricha qo'llangancha ma'lumot tashab turibdi, lekin anaqa ko'rishi, uchrashi, mantiqki bizani tekshirgani kelib, masalan, Xitoylik qanaqadir doktorlar, unaqa narsalar bo'lgani yo'q. Xudoga shukr, telefon orqali, ya'ni o'sha ko'rishib, gaplashib, har xil video vizit orqali uydagilar bilan aloqa bo'lib turibdi hammada. Yaxshi aloqa uydagilar bilan. Ota-onalarning xavotiri qanchalik kuchli? Ota-onalarning xavotiri bizanikidan ancha kuchli. Ular iloji boricha ular uchun hozir birinchi o'rinda bizani O'zbekistonga qaytarishligi, ya'ni biz Uxan shahridan pasportdan yordam so'raymiz, nimaga Uxan shahrini o'zidan olib chiqib ketsa bo'ldi bizani, masalan, boshqa shaharga, boshqa Xitoyga, bir boshqa joyga, ya'ni karantin bo'lmagan shaharga boshqa. Etdan o'zimiz keta olamiz, hamma o'zbek harakat qilib keta oladi etdan o'zi O'zbekistonga. Shuni iltimos qilib so'ragan bo'lardik. Uxan shahridan, karantin shahardan bizga pasportdan yordamsiz chiqib keta olmaymiz, bizani o'zimizdan hech qachon qo'yib yubormaydi. Shahar karantin, bizda hozir yotoqxonadamiz, o'qish yotoqxonasida, ya'ni yotoqxonamizni ham 24 soatga yopishdi kechagunda. Bu degani endi bizni oziq-ovqatimiz tugagan taqdirda ham bizga ko'chaga chiqib kelib, o'sha ochiq supermarketga borib, produkt sotib ololmaymiz. Chunki bizani yotoqxonamizni yopib qo'ydi 24 soatga.
bu degani endi даже yotoqxonamiz ochiq bo'lgan taqdirda ham bizni virus tarqagan ko'chalarda hech kim yo'q ko'chalarda taksi kutib u supermarketga borish uchun kamida 2 soat vaqt sarflaymiz. Bu biz uchun juda yomon. Chunki virus tarqagan ko'chada yurish o'zi bo'lmaydi. Biz iloji boricha maska taqib, ancha o'zimizni himoyalanib ko'chada yurishga harakat qilamiz. Nu virus yuqtirib olishdan biz qo'rqamiz, to'g'risi. Iloji boricha Uxan shahridan tezroq chiqib ketish maqsadimiz. Agar yordam so'ragan bo'lardik, o'sha Xitoydagi O'zbekiston konsulxonasidan bizani Uxan shahrini o'zidan boshqa shaharga, eng yaxshi bo'pti, karantin bo'lmagan shaharga olib chiqib ketsin. U yog'iga o'zimiz O'zbekiston O'zbekiston davlatiga yetib olamiz. Iloji boricha iltimos qilaman, hurmatli ota-onalar, Uxan shahridagi bolalarning ota-onalari, xavotir olmanglar, bolalar, xudo bo'tdagi hamma o'zbek bolalar sog'lom, xudoga shukr hammalari yaxshi kayfiyatda. Iloji boricha panikaga tushmaslikka harakat qilamiz. Sharoitimiz, yeb-ichishimiz hozircha yaxshi. Shu sizlardan bitta iltimos, bizani shu Uxan shahardan iloji boricha tezroq olib chiqib ketishsa bo'ldi. Qolgan narsa kerak emas.